Assalomu alaykum hammaga, do'stlar. Sizlar bilan men Abduhalil. Do'stlar, biz o'zimizni magazinga, shu Motrid magazinida qurilish mollari sotamiz va shunga biz instrumentlar, elektron instrumentlar qo'shmoqchimiz. Shuning uchun sizlar bilan shuni bo'lishmoqchi edim. Tez orada, Xudo xohlasa, уже reklama qilib, qanaqa instrumentlar bo'ladi, nima bo'ladi, полный bilib olasizlar. Sizlarga shu tema qanaqa? Agar o'z fikringizni bizlarga qiziq, kommentariyaga yozib qoldirsangiz, qanaqa instrumentlar sizga kerak bo'ladi va qanaqa instrumentlar siz uchun интересный, firmasi va qanaqa instrument, masalan, bolgarkami, шуруповёрт mi, xohlagan nimangizni kommentariyaga qoldiring. Biz shunga qarab sizlar uchun video olib, sizlar bilan bo'lishib boramiz, Xudo xohlasa. Qani unda ketdik, hammani kutamiz kommentariyaga.